Uylaring bitib qoldimi, bolam? Ha, bitib deb qoldi, ota. Ilohim, Xudo kuch-quvvat bersin. Rahmat. O'g'lim, murim, bizani bir oborib, uyingni ko'rsatmadingmi? Endi mana, bugun onamni olib ketgani keldim-da, otagina. Faqat oyingmi? Ammani qachon bilasan? A, sizni uy bitgandan olib ketaman-da, ota. Bugun onamni ustalarga ovqat qilib bergan olib ketyapman, oshpazlikka. A, onam? Ha, bor bo'ling. Bir emas, bir necha marta onangni olib borib, osh-ovqatingni qildirding. Uyalmaysanmi qari oyingni ishlatgani? Xotiningga nima qilgan? Qo'li singanmi? Voy, dadasi, unaqa demang. Tayyor masalliqdan borib, shuni ovqat qilib beraman. Hech narsa emas-ku. O'zi qon bosiming, balam. Dori ichib arang yuribsan. Ha, kelin yosh. Qilaversin necha marta bo'lsa ovqatini. O'zi deyarli har kuni kelinis qilyapti. Shunchaki bugun qarindoshlari bilan gapi bor ekan. Kelinis shunga bormoqchi. Shunga onam qarashib yuboralar, onaginam. Dada, siz aralashavermang. Har narsaga men onamni bugun olib ketaman o'zim bilan. Birga ovqatlanamiz. Onam xo'p deganlar. Bugun ketamiz onam bilan. Ha, bo'pti, mayli, qo'ying dadasi. Xo'p desang, kechasi bilan uxlamay chiqasan. Onasi bormaysan. Ana ko'cha to'la ovqat. Puliga sotib olib yesin. Dada, o'zi pulni uchidan bo'jigacha arang yetkazib turgan bo'lsam, uni ustiga har kuni ustalar boshimni qotiradi. Nimadir material olib kelib bering deb. Ota, dadasi, qo'ying, jahlingiz chiqmasin. Shundoq boraman-u, tushlikni qilaman, orqaga qaytib kelaman. Va ungacha siz o'rtoqlaringiz bilan choyxonaga chiqib, guruhlashib keling. Tayyor bo'lsangiz, ketdik onamda. Yo'lga chiqamiz. Ha, bo'ldi. Bo'pti. Tayyorman men. Nima? Ha, to'yga ketyapmanmi, bolam? Shunda uy kiyimimda ketaveraman. O'zi bir tuziroq ko'ylagim ham qolmabdi. Yura qoling, bo'laveradi, onam. Hozir bir pastda peshin bo'lib qoladi. Qani, otam, bir duo qilib bering, bizga ketaylik. Ishlaring o'ngidan kelsin. Allohim har doim yordamching bo'lsin. Esanaman, borib kelinglar. Allohu akbar. Voy bola. Onangni kechgacha olib o'tirmasdan vaqtliroq olib kelib qo'ygan. Xo'p, dada. Ha, aytgancha, dada. Hoziroq puliz yo'qmi? Haligi zalni aboyiga ozincha yetmayapti-da, shunga berib tursangiz yaxshi bo'lardi-da. Dadasi, kechagi olgan nafaqa pulimizdan ozgina berib turing. Bu uch xona katalikdagi uydan kattagina hovliga ko'chib chiqayotgan bo'lsa. Mayli. O'zing olib berib ora qol. Hey, rahmat, otaginam, boringizga shukr. Qani, onam ketdi, yur, bo'la qoling. Kech qolamiz. O'zing ehtiyot qil. Xo'p, xo'p. Biram og'zi bo'shday bu xotinni. Bolalaringni puli o'ziga yetib oshib toshadi. O'zimizni dori-darmonlarga kerak bo'lib qoladi. Mazamiz bo'lmay qolsa, hech birini ishi yo'q biz bilan. Yana og'irligimiz qizimizga tushadimi deb nechi marta aytganman bu quloqsizga. Ey, men senga nechi marta aytganman har bitta hamkor bilan chiroyli muomalada bo'lgin deb. Ha? Nimaga unda xorijlik mehmonlarni arzon mehmonxonaga joylaysan? Ey, bilasanmi? Janob Smit menga nima dedi? Norozi bo'ldi. Hali boray ishxonaga, kunningni ko'rsataman. O'zi juda haddlaringni oshib ketdilaring. Bo'ldi. Dadajon, yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. O'g'lingiz ishga juda shoshganidan salom berish ham eslardan chiqdi. Ishxonalarida ozgina ko'ngilxiralik bo'ldi, shunga jahllari chiqdi, dadajon. Mayli. Bolam ota-onasini unutib qo'yganiga ancha bo'ldi, qizim. Na ertalab turib ota-onaga salom berishi biladi, na duo olishi. Mayli, omon bo'lsin. Dadajon, ovqat tayyor bo'lib qoldi. Oyjon ham shoshilganlaridan nonushta qilmay ketdilar. Siz yaxshi ko'radigan yumshoqqina shirguruch tayyorlaganman. Rahmat, bolam. Keyinroq yerman. Nimagadir yuragim siqib turibdi. Sizga tarbiya bergan ota-onangizga rahmat. Mayli qizim.
Farhod akamning lavozimlari ko'tarilib, hech kimni tanimay qoldilar. Hatto ota-onalarini ham. Dadajonning dillari og'ridi. Nasihat qilib gapirsam, baqirib beradilar. Afsus pul topib, vijdonlarini yo'qotdilar. Yura qol qizim, choy ichamiz. Yura qol. Mehr o'g'li, onasi bechorani erta tongda olib ketib, tun qorong'isida olib keldi. O'zi ham tili osilib, rosa charchab ketdi, bechora. Qo'limga nima bo'ldi-gina? Shamol tegdimikin? Adası, dinçliyim mi? Maziz bunu yaptı mı? Yok, yakışı. Hamasın yakışı. Otur, okula hursayın ki sen. Yok, iyi. Okula, okula. Yok, yok, siz. Maziz bunu yetirse, yalpanıp yok tamam mı? Dadası, uzun okula koyalım. Sermiş, kollarız. Şama dükkan. Gelin. Oy, oy, oy. Uzun tut, oy. Çarçakanım ki şekeri. Kombası mıyım falan bu şekeri? Ay, yok. Yoting qo'llaringizni qolib qo'y. Yo'q, yo'q, sen yoting, yoting. Yo'q, yaxshiman dadasi. Uxlab turganimga choy qaldim shekilli. Keling, yoting, men qo'llaringizni qo'yib. Shu yerda o'tirib qolaman. Yotish ham charchadim. Shamol tekan durdi. Kim biladi, mana shu tirsagim o'zi og'riyapti-da. Shu ehtiyot qilsangiz bo'lmaydimi o'zingizni? Ko'zlaring ich qizarib turibdi. Ha, yo'q. Damola qolgan? Yo'q, yaxshiman dadasi, yaxshiman. Yaxshiman. Xo'p, ovqatini pishirib beribsan. Ha, ta'mirdan chiqqan uyni tozalashga balo bo'lmadi senga. Ha, bitta hamtasini olib kelib tozalata qolmaydimi? Ha, endi shu o'g'limizning puli shu tozalovchilarga ketmasin dedim-da. O'zim tozalab berdim. Ha, ayb o'zingda. Qo'limga tushsa o'sha erkak toying. Menga ko'rinmasa seni tashab qochib ketdi. Telefon qilsam, telefon ham o'chirilgan. Shu xafa bo'lmaguni mana shu ikkita o'g'lingni ham taltaytirib yubordi. Hadisa ko'niga qaradim, hadisa ko'niga qaradim. Mana ahvol. Toba. Ikkalasi ham bemehr. Shu otam ekan, onam ekan-da ko'chadan biron bir kichkina bo'lsa ham bir narsani ko'tarib ilinga olib kelmaydi-ya. Bemehr. Nima qilay dadasi? Endi katta o'g'limiz nobud bo'lib qolgandan keyin bularni papalab, erkalatib katta qildim-da. Shuning uchun erkatoy bo'lib qolganda dadajonisi. Nima bo'ldi ikkina? Boshim rosa yomon lo'qillab ketyapti-ya. Ko'nglim ham o'sib ketyapti. Cholim bilsalar, naqd bo'lamni boshida tegirmon toshi yurg'izadilar-da. Yana ham hovlilarni supurganimni, boshxona tozalaganimni aytmadim. Dadasini kuyganicha ham bor-da. Ha, bir ishni tugatmasdan turib, oyi, buyog'ini ham tozalab ketaylik deb turib oldi-da. Xudoyim, g'alati bo'lib ketyapman. Ha, erkatoyim o'sha. Erkatoy emas. Bemehr, vijdonsiz ularim. Yaxshiyam, baxtimizga qizimiz bor. Bechora har kuni qo'ng'iroq qiladi. Nima tansiq taom qilsa ham, otamga, onamga deb shu ilinib olib keladi o'sha bechora. Aytdim-ku, onasi charchagansan deb. Yo'qda bir pas damini ol dedim. Og'rig'i o'zi qo'yib yuboradi. Ke, joyingga o'tib yotgin. Tur, onasi. Joyingga yotib olasan. Hop, tur. Onasi?
onasi. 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 Iroda! Sen bilen bu günü faziyen bile getirdi. Oğulların özü bilen özü avara. Ular ya artık çelik koyanım mı? Bilemem.
nasihatim umuman yoqmaydi. Bugun o'lsam-u, bugun obor ko'mib kelishsa, qutulishsa. Bechora qizing bilan kelining ko'nglimni ola olmay xalak. Sendan keyin hayotdan ko'nglim qolib ketdi onasi. Assalomu alaykum. Yo, alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi bo'lib keldinglarmi? O'qishlar yaxshi bo'ldimi? Ha, barakalla. Qani, o'tiringlarchi. Voy, barakalla. Hammasi yaxshimi? Ha, barakalla. Mana bu senga yangisi. Mana bu senga. Ertaga maktabda bulochka olib yeysizlar, bo'ptimi? Bobojon, menga pul kerak emas. O'z ishlab turing. Dadam sizga dorilaringizga pul bermayaptilar-ku. Voy bolam, ey. Bolam, men dorilarimga bu 10 ming so'm hech narsa bo'lmaydi. Olib ishlataver, bolam. Men roziman. Bobo, ovqatlanib bo'lganimizdan keyin aylantirishga borib kelasizmi? Albatta aylanamiz. Axir ovqat yegandan keyin hazm qilish kerak-ku uni. Ure! Kiyimlarni almashtiraveringlar. O'zingizga shukr. Allohim o'zingizga shukr. Juda ham bolalarni ko'yniga qaraysiz-da bobosi. Danagidan mag'iz shirin-da qizim. Dadajon, menga 40 kinglaringizni bersangiz, yuvib dazmonlab beraman. Menda nima ham bo'lardi. Shu eski ko'ynagimdan, shu shalvarimdan boshqa narsam yo'q bo'lsa. Shuni aytmoqchi edim-da, dadajon. O'g'lingiz o'z ishlari bilan bandlar, sizni bozorga olib chiqib, uchta to'rtta ko'ylak olib beray deganda. O'ylab qarasam, dadajon, oyijondan keyin birorta yangi ko'ylak kiymabsiz. Yangi kiyimni nima qilaman, qizim? Munisa ham necha marta aytgan edi. Axiri urushib berdim. O'sha pulga undan ko'ra bola chaqangga narsa olib ber dedim. Ey qizim, uyam yaqqa bormasam. Choxonaga ham chiqmay qo'yganimga ancha bo'ldi. 3 kunligim bormi, yo'qmi? Kiyimni nima qilaman, qizim? Esizdami? Oyjon sizni qanday chiroyli kiyintirib qo'yardilar. Oyingiz boshqacha edi. Bechora, o'zida bo'lmasa ham menda bor. Siz kiyindim, meni kiyintirardi. U onangizga o'xshagan ayol dunyoda yo'q. Ha, Sherzod. Nima gap? Ha, boraman dedim o'sha qayning fotihasiga. Ertalabdan beri 3 marta telefon qilding. Endi kelmasangiz, kuyovni akasi bizni hurmat qilmas ekan deb, xotinimni avlod butun umr ustimdan kulib yuradi aka. Iltimos, kech qolmasdan kelinglar. Namuncha vohima qilasan? Hali vohliyu. Ha, endi keldim uyga. Aytgancha, dadam tayyormilar? Qaynotam qudam Fotiha to'yini olib boradi deb kutib o'tiribdilar. Bilasiz-ku, dadamni juda hurmat qiladilar. Men qattan bilaman. Taylanganmiding axir o'zing? Ha, o'tgan hafta aytgandim. Shunda xonalarga kirib o'ting, o'ylab turgandirlar sizni. Bilasiz-ku, dadam aytilgan joyga o'z vaqtida boradilar. Ha, bo'pti. Boshimni ham qotirib yording. Xavotir olma, kechikmaymiz. To'y birovnikida, g'alvasi biznikida. Dada, nima qilib o'tiribsiz? Shuncha odam sizni poylab o'tiribdi. Hali ham kiyinmadingizmi? Nega poylaydi? Kim poylayapti? Dada, nima balo? Xotiningizga qo'shib, xotiringizni ham yo'qotdingizmi? Sherzodning qaynisining to'yi bugun. Siz Fotiha to'yiga borar ekansiz. Tayinlab aytdim dedi-yu menga. Voy, esim qursin. Butunlay yodimdan ko'taribdi-ya bolam. Bo'pti. Bo'la qo'y, kutaman pastda. Menga qara bolam. Dadam toblari yo'q ekan deb qo'yqa. Uning ustiga mehmonga keladigan bir tuzroq kiyimim ham qolmagan. Qudanikiga
bir yangi kostyumim, ko'ynak, yaxshi bir tufli kiyib borish kerak. Meni kiyimlarim hammasi o'zimga o'xshagan qarib ketgan, eskirib ketgan kiyimda bo'laman. Ey dada, quvlik qilmang. Hozir bormasangiz-chi, ming'illab asamga tegadi ukam. Qanaqasiga kiyimingiz bo'lmaydi? Kuyov boladek kiyintirib qo'yardilar, yo'yim. Dada, gapni ko'paytirmang, bo'la qoling, tezlashing, kutaman men pastda. Ey bolam, bolam. Onang o'lganiga 5 yildan oshdi. Kim qopti menda? Endi nimani kiyaman? Mana bu kostyum shuni sig'may qolgan bo'lsa, bunisi esa rangi qora bo'lganiga eskirib, qizarib ketgan. Ey onasi, onasi, qadring har qadamda bilinyapti. Ha, dadasi, assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Xursandsan, og'zing quloqingda. Qarang, sizga nima olib keldim? Nima bu? Zo'r narsa olib keldim. Qarang. Buni sizga oldim. Qudanda, to'y hasham, mahallaga chiqqaningizda chiroyli qilib kiyib yurasiz. Mana. Qarang. Qani? Kim ko'rdingizmi? Ha, bir ko'zimni quvnating endi. Dadasi. Hasan, menga qara. O'zingizga yarashali endi. Yaxshimi? Voy, juda ham. Yarashdimi? Juda zo'r. To'xta. Sen o'zingga kiyim olaman deb ketgan eding-ku. Menga palto ko'tarib kelsa. Ha, sizga desam, siz unamasdingiz. Shuning uchun indamasdan borib oldim. Hay, onasi. Ha, endi bu yog'iga sovuq tushib qoldi. Xolasa chiroyli qilib kiyib yurasiz mahallada. Baraka top. Yarashdi-a? Juda, juda. Muborak. Qar orqalar pishandim. Juda ham chiroyli. Baraka top. Qo'ymaysan desana. Qachon qarasam meni o'ylaysan. Ishqilib orqamda qolganda sendan keyin bu o'g'illaringni qo'lida xor bo'laman onasi. Voy, dadasi, unaqa demang. Hali ikkalamiz 100 yoshlarga kirib, qo'l uchlashib, birgalashib qaraymiz dadajonisi, xudo xohlasa. Baraka top onasi, umringdan baraka top. Biram yarashdi, dadajonisi. Voy, tepkilab kiyib yurding. Shunaqa zo'r yarashdi. O'zingizni bichimingizni olibman dadajonisi. O'zingizga shundoq yarashdi qo'ydi. O'zingdan baraka top. O'zim ham xursand bo'lib ketdim onasi. Ha, endi meni shunday chiroyli cholim borda. Mahallani kampirlari sizni gapirgan. Ko'z tegmasin ilohim. Dadajonisi. O'zingdan baraka top. Mabodo dadasi, men o'tib qolsam bu mahalladan emas, begona mahalladan uylaning. Men mahalladagi kampirlarga cholim meni rosa yaxshi ko'radi deb maqtanib yuraman-da. Nega unaqa deysan onasi? Chalyap yomon borasan. Hozir 100 yoshga kiramiz deb turuvding-ku. Kim bilsin? Aytib qo'ydim-da dadasi. Unaqa dema. Hali 100 yoshga kirgachimiz. Umring uzoq bo'lsin. Meni aldab. Aldab kulib turib o'tib ketdinga onasi. O'shanda o'limingni sezgan ekansan-da. Men g'aflatda qolibman. Qabring nurga to'lsin. Qabring nurga to'lsin onasi. Ko'ngling xotirjam bo'lsin. Men boshqa uylanmayman. Seni yoningga yorug' yuz bilan boraman. Ey dada! Nima balo uxlab qoldingizmi bo'la qolsangiz-chi? Bormayman deb aytaman. Bormayman. Ey dada, hali ham bo'lmadingizmi? Nima qilib yuribsiz dada? Bolam, qudandan keyin
Zura kiyini barış gerek. Bu kiyimlerden bar almasam. Ondan sonra kesel eken, dip koy kogen. Ey dede, sabrımı sınamayın. Anı Ezmi oğlu ne için artık telefon kıldı? Hossuz o varmasam yep koyadı. Bula koy. Ey, sen borginde dadamga karış var. Bir anıma kiyiz üstüge. Bula koyun dede. Rahatsız etmem kızım. Buranda bir tuzurak kimim yok. Kaysi yüzümden bu arama uyar ya. Kudan ikiye bağırıp şermende bulmayı bulam. Hazır siz bir pas paylap durun da can. Mehoz çıkaman. Dadajon, tezda mablarni kiyib chiqing. Baribir bormaganingizga qo'yishmaydi. Vijdonsizlar. Otasi yo'qlar otaga zo'r. Bular esa shunday fayzli, nuroniy otasidan bezora. Uzer, her otamız vardılar. İslam gerçiliği bulmasın diye sökün dasturxon kıldırmadılar. Ayıpke buyurmuşlar. Cüde doğru çıktılar. Bizi yaşlıgımızda kattaydı, bu ne kadar dasturxonlar. Kuda küçükler, pir badavlat otaxonlar. İkide patırı alıp, şunda uşatıp, ikide yaşı başını bağlayıp koyuşardı. Hazır karen, ısrapgarçiliğiler, birbirinden o zaman diğerler köpeyip gitti. En muhimi, yaşlar vakti olsun. Doğru mu? Doğru yeteriz, Kuda Baba. Kanı dersi hangi kayıyla? Kanı, alın, alışı götüreyim, alın, alın. Kuda Baba, kastımla anca çıralı geken, anca kımmat dursa gerek. Kim biladi? Oğlum abirgen idi. Bereke tapsın. Bereke tapsın. Otasını şunu da acıralı kiyintirip koyuptu. Hazır ki farzatla otanasımın hem şeyen bulmaya koyan. Bana koşunum dört doğalını yedirip içirip üy olmasayım. Buralardan kam kimi katta kıldı. Balları katta bulup alakıda her biri üy alıp çıkıp geçti. Kincesi men bilen yaşaysız deyip aldıp bir konali üyüyem satıp yuvarıptı. Beçara otana köçede kaldı. Yığlap yığlap karyala üyüge geçti. Otası bandalini baca getirgende ölügünü ben çıkaramam deyip obru için talaşıştı. Ona haliyem karyalar üyüde beçara. Kudanı uza asırasın bunu kafar zantta. Kudanı asırasın bunu kafar zantta da. Kanı kanı alıyla, alıyla. Kanı alıyla, alışı ötürüyle, alıyla. Kaymağı yemeyi öyle ya. İplesen yemeysen mi olmadı? Oğluyunu yap, yenge kestim yedi ya. Kurup kası cahılı çıkmasa bu oldu iş kılıp. Gelinimge sekin açsam, tozala birer. Bereket topkır, kuludan kemeden işi yok onu. Alayım kudur var, alayım. Al yapma, al yapma, al ile. Al ile, al şöldür ile, al ile. Ha Kuda Baba, yaşlarını başını bağladınız mı? Ha bağladık balam, bağladık. İlahim koşa karısın. Ha yakışı bulduk yeganımız. Oğluzam kursam buldu. Ağzı kulağı duyurdu. İyi dede.
Birovning kiyimini kiyish juda yarashibdi-ya. Chuman. Nima qildingiz-da? Ovqat to'kdingizmi? Ovqat emas-u, bolam. Qaymoq yegan edim. Bir tomchi tom ketib qoldi. Nima deyapsiz dada, qanaqa qaymoq? Bilasizmi bu kostyum qancha turishini? Men bu ko'ynakni qancha turishini bilasizmi dada? Va bunga qancha pulim ketgan? Ey, dada, bunichi? Hattoki o'zim ham nozik-nozik joyga kiyardim. Tushunmadim dada. Hali uyimga kirib, shkafimni titib mashinalarni oldingizmi? Yo'q, bolam. Uyinga qadam ham bosmadim. Haligi kelinim baraka topkur. Keyin dadajon deb olib chiqib berdilar. Uni qimmatligini bilmayman-da, bolam. Ximchiskadan tozalatib beraman, jon bolam. Dada, ximchiska qilingan kostyum men kiymayman. Shoshmay turing, uyga borsak gaplashamiz. Sharmanda qildingiz. Imona! Imona! Qatta qoldi, la'nati! Labay Farhod aka, tinchlikmi? Kimdan so'rab qimmat kostyum shuni dadamga berding? Axir boshqa kiyimlari bo'lmagandan keyin berdim. Nima qildi axir otangiz-ku? Ey, bu kostyum shuni onang qilmagan sarpoga. Sendan ham qimmat turadi. Ey, nima? Otam qarib og'zi yirtiq bo'lib qolgan bilmaysanmi? Yap-yangi kiyimga qaymoq tomg'izib dog' qildilar. Ey dada, ana shu qaymoq o'lgurdi yemasang o'lib qolarmidingiz? Nima bo'ldi? Nima gap dada? Nimaga yig'layapsiz? A aka? Ming la'nat sandaqa o'g'ilga. Sani pulingga ham, qimmatbaho kostyumingga ham tupurdim. O'sha otang bor. Ularni duolari bilan karamlantiribsan sen. Nimaga sansirayapsan? Chunki sen sizlashga arzimaysan. Sen qimmatbaho kostyumingni ham, boyligingni ham topasan. Ammo mushti bor, mehrli otangni hech qachon topa olmaysan, yo'qotasan. Bir tomchi qaymoq tomizdirsa nima bo'ldi? Butun boshli balchiqqa botib kelsa ham baqirishga haqqing yo'q. Ming la'nat sendek o'g'ilga, sendek badbaxt yerga. Ko'yingiz to'ldimi dada? Ko'yingiz to'ldimi? Aka, baqirmang otamga. Bizni shu otam qanday boqqalarini unutib qo'ydingizmi? Endi 4 so'm pul topib quturib ketdingizmi, a? Bolalikda siz ham xuddi shunaqa xarqasha qilganingizda baqirib otam urishganmidilar? Hatto bir safar bobomdan esdalik bo'lgan soatni sotib, sizga hamma o'sha aytgan kiyimlaringiz olib bergandilar. Esizde yo'qmi, a? Ey, nima xato bergan bo'lsa? Bu har bitta otani burchi. Ey dada, siz nima qilib turibsiz, baqirayib? Boring kostyumni yeching. Boring kostyumni yeching dada. Keniye? Dadajon. Mandan rozi bo'ling. Men bu odam bilan boshqa yasha olmayman. O'z otasini bilmagan nonko'rdan hech qanday yaxshilik kelmaydi. Dadajon, bolalar kelishi bilan otamnikiga yuborarsiz. Munisaxon, dadajon, ehtiyot qiling. Mana sizga omonat topshirdim. Ey, bor yo'qol, ketsang ketaver. Hech kim seni ushlab turgani yo'q. Jon qizim, ketma.
Men notavon edip oylangizni buzmang. Oilani buzmang. Xadimey bolalaringiz uylantiradigan, uzatadigan bo'lib qoladi, xadimey. Jon qizim, oxirini o'ylang. Ey Xudoyim. O'sha qaymoqni yegandan ko'ra jonimni olsang bo'lmasmidi? Ey Xudo, shu kiyimni kiyib, shu mehmondorchilikka borgandan ko'ra oyoqlarim sinsa bo'lmasmidi? Bo'lmasmidi? Aka, Farhod aka, aka. Aka, aka. Keney boringiz, yo'q chiqing. Boring. Dada, aka. O'g'lim. Aka, ko'zingizni oching. Tur endi. Aka. Men o'g'limni qaraganim yo'q. Sal ko'nim randizda qolas. Men undan roziman, men kechirdim. Bo'lamni. Jonga shifo ber, vallohi. Bo'lamni asra. Keney, susimi. Jon bo'lamni, uningdan. Aka, ko'zingizni oching. Aynan. Aka. Jon bo'lamni. Aka, tez yordamga qo'ng'iroq. Aka! Jon bolam, ko'zingni och. Meni qo'rqitma bolam. Tur jon bolam. Dadam qanila? Dadajon, siz meni infarkt olgan kuningizdan boshlab xonalardan chiqmay, tinmay Xudoga nola qilib, duo qilib o'tiribdilar. Men dadam shuncha xo'rlasam ham dadam meni duo qilyaptilar. Iymona, men qilgan ishi hatto hayvon ham qilmaydi. Judayam katta gunoh qilib qo'ydim Imona. Bilmadim bu gunohlarim uchun narigi dunyoda qanday javob beraman. Ko'zlaringiz ochilgani rost bo'lsin ilohim. Dadajonni, uka singillaringizni chaqiray. O'zingizga kelganingizni eshitib, ular judayam xursand bo'ladilar. Ovqatingizni yeb olsangiz yaxshi bo'lar dadasi. Chaqir. Dada. Akam bilan bo'lgan voqeani eshitib, meni ham ko'zlarim ochildi. Ota qarg'ishi urmay qo'ymaydi deb bekorga aytmas ekanda. Men bolam qarg'aganim yo'q. Biroz ko'nglim ranjidi xolos. Ko'nglingiz og'rigani, ko'z yoshlaringiz Allohga yetib boribdiki, soppa-soq akamni o'sha yerni o'zida Alloh dard bilan siylab qo'yibdi. Yana ham siz qarg'amagan ekansiz dada. Bo'lmasa hozir akam hayot bo'lmasmidi balki. Tavba qildim deng aka. Farhod akamni o'shanda yig'layotganlarida darg'azab onamning ruhlari ko'zlariga ko'rinibdi. Bechara dadamni yig'layotganlarini hattoki onamizning ruhlari ham sezibdi. Bo'ldi bolalarim. Muhimi akalar tuzalib ketsa bo'ldi. Sherzod aka, men dadamni sizlarga xo'rlatib tashlab qo'ymayman. Bugunoq uyimga olib ketaman. Shundoq ham onamni yo'qotganim yetadi. Dadamni ham bevaqt yo'qotishni xohlamayman. Ona qizim. Ikkita o'g'lim turib, qizimnikida yashasam, mahalla kuyi nima deydi? Kim nima desa, deyursan dadajon. Menga sizni sog'lig'ingiz kerak. Dadajon, Farhod akam uyg'ondilar, faqat sizni so'rayaptilar. O'zi yaxshimi? Gapiryaptimi? Sekin gapiryaptilar. Ancha yaxshilar.
Turinglarimiz, ajang oldiga chiqaylikchi. Dadajon, siz bobomga baqirganingiz uchun kasal bo'lib qoldingizmi? Ko'rdingmi, ota-onalarni xafa qilib bo'lmaydi. Bo'lmasam Xudo ularni jazolaydi. Yaxshimisan, bolam? Dada. Tuzimisan? Yaxshimisiz, dada. Alloh shifo bersin, bolam. Dadajon. Dada. Men ahmoq o'g'lingizni kechiring. Ko'nglingizni qattiq og'ritdim. Men xafamasman sendan. Endi dedim o'tgan yo'q. Hammasi ortda qoldi odam. Haligi kiyimingni ham tozalatib keldim. Dog'i bilinmayapti bolam. Xudo xolisa nafaqam kelsa yangisini olib beraman bolam. Dada. O'sha kiyim sizga. Hisob shukur. Men hech qayerga ketmayman, bolam.